payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qistul hindiyda zotiljamga shifo bor degan ekanlar shu hadis sahihmi bismillah alhamdulillah vaot vasaam laraulullh bu hadis sahih hadis buxoriy va muslimda kelgan hadis rasululloh sollallohu alayhi vasallam qistul hinda hindiyda yettita foyda bor deganlar o'shalardan bittasi shuni aytganlar ya'ni zotiljamga shifo bor deb zotiljam pnevmoniya hozirgi o'pka shamollashi aynan hozirgi kundagi mana shu kasalliklarga bu tajriba yo'li bilan ham bilingan narsa bo'lib qoldi bu narsani og'izdan o'sha nimani qistil hindini og'izdan ichishda juda katta foydalar bor ekan ollohni izni bilan bu nabaviy hadis mana bu tibbin nabaviyda aytilayotgan narsa hozir juda ham katta ehtiyoj bo'lib qoldi bu narsalarga buni bilish kerak ko'pchilikka tarqatish kerak bu narsani haqiqatda ham mana shu o'pka shamollashiga juda ham allohni izni bilan foyda berayotgan narsa ekan bu allohu alam